Assalomu alaykum, Zohir kanalining qadrli obunachilari, qadrdonlarim. Volga ishqibozlari, Volga ishqibozlariga сразу videorolikimizni поделиться qilib qo'yishlaringiz mumkin. Chunki 23 fevral, 23 mart, haftaning yakshanba kunida Namangan avtomobil bozorida Volgalar to'lib ketibdi. Juda juda ko'p tiniqlar, удар lar, zo'rlar chiqqan. Ko'p gapirmayman, ming marta eshitgandan ko'ra bir marta ko'rgan afzal deydi. O'shaning uchun videorolik diqqatni o'tkazilmasdan ko'rishlarini tavsiya qilardim, chunki juda manfaatli videorolik bo'lgan. Ko'p gapirmaymiz, videorolikni boshlaymiz. Reklama xizmatlarimizdan tepa tomondagi nomerlardan foydalanishingiz mumkin. Bizda sotib berish xizmati bor, bizda texnikalar bo'lmaydi, o'rtoqlar. Faqat moshina topib berish xizmati yo'q, moshinangizni sotib berish xizmati bor. Reklama xizmatimizdan bemalol foydalanishingiz mumkin, ko'pchiliklar foydalanyapti, shular qatorida sizlar ham foydalanishingiz mumkin. Videorolikimizni o'tkazmasdan diqqat bilan ko'rishlaringizni tavsiya qilardim. Qani bo'lsa. Qani, bismillah, o'rtoqlar, bugun boshqacha bozor bo'ladi inshaalloh. Volgalar sig'may ketibdi mana. Hamma yoq Volga. Ey, tanlayverasizlar mana. Bir boshdan обзор qilaman. Sizlardan faqat like, поделиться qilishni unutmanglar. Iltimos, kommentga ham bir chiroyli yozaylik, bir nima qilmay. Bu eski, vaqt o'tdi, u bo'ldi, bu bo'ldi, kiritmaydi, tovuq katak, palon, piston deyish shart emas, o'rtoqlar. O, 2 yil, 3 yil oldin ham shu gap. Hali ham minyapti odamlar, o'rtoqlar. Ha, 1-2 yil oldin ham shunaqa gaplar bor edi. Yozaverardi odamlar. Yuribdi-yu mana, hali ham yuribdi mana, odamlar koriga yarayapti. Volgachilar bitta kommentga bang'lab turasizlar. Yili 2004-yil, mana Akula, gaz 3102, holatini bir ko'ringlar, состояние sini. Nima deymiz, amaki? Nima kamchiligi bor? Kamchiligi yo'q. Hammasi joyida. Faqat minish kerak. Faqat minish kerak. Hammasi joyida. Ballonlari zo'r ekan, a? Родной краска. Ye, yashang. Yashang. Menga qarang, Ozgina пятно si bor. Пятно si bor. Oldida. Old uyog'ida. Hali urilib ДТП si yo'q, a? Bundan reyslar yurganmi bunda? Qarang, manasi nima bo'lgan endi? Nimasi? Ruxsati yo'q, a? Ruxsati bor. Bormi? Yaxshi, тонировка gacha ruxsati bor ekan, o'rtoqlar. Salonlar bir ko'raylik. Oba. Linoleum, сиденье чехол lar, ana orqada magnitofon, magnitofon deyman, kolonkalar, magnitofon, oynalar электронный, xullas lyuks ekan, a? Nimaga sotyapsiz? Maza qilib minmaysiz. Necha yil mindingiz, aka? Uchastkolik o'shanda. Uchastka uchun. Necha yil mindingiz, aka? Bir yil mindim. Bir yil mindingiz. Qalay ekan? Ko'rmay turibmiz, kam bo'lib o'shanda. Uchastkolik o'shanga pul zo'rligidan bo'lsa. 100 talik metan. 100 talik metan. Qani, ochingchi, polvon. Voy, ichlarini orqalarini ko'raylikchi. Zo'r. Ha, 100 talik temir metan, tagini ko'ringlar. Pulini hozir aytamiz. Bekitib qo'yasiz, aka. Так, oldini ham ko'rsataman, tagini ko'rsatib bering. Endi chirigan joyi yo'q. Yo'q, a? Mana shu tagini ko'rsatganni, o'rtoqlar, bitta pauza bossanglar, bir sinchiklab ko'rib olasizlar. Xo'p, сотка, nima, ЗМЗ, plitka injektor motordan, o'rtoqlar. Anaylari oldilari ham butun, a? Hamma yog'i butun ekan. Kamchiligi yo'q. Motor, pator, gidravlika rul, a? Rul gidravlika, o'rtoqlar. Shu bitta shular konditsioneri yo'q. Bo'lmasam bundan lyuks mashina yo'q, a? Amaki, endi bir kelishtirib ayting, sotilib ketsin, xudo xohlasa. 4000 kelishaveramiz. Oladigan odamga, haqiqiy minadigan odam bo'lsa, kelishaveramiz. Amaki, kelishtiring buni. Xudo xohlasa shtir pulga 3 3 u yoq bitadimi? Naqd pul deyapman. Endi ko'rib turibsiz hozir. 4000, aka, to'g'risi. Kelishamizda endi uni. Mana зайчик larda 4000 deb turilibdi endi holatiga qarab. Mashinangiz ham zo'r aka. Men yomon demayman. Zo'r, yoqdi mashina. Telefon raqam bering. 93lik. 93lik. 408. 408. 99 91. 99 91. Ismingiz? Halimjon deydi, jiyanlik mashina. Abduhalim aka deb murojaat qilinglar. Mana murojaat qilsa hammadagi joyida, gazga hamma yo'q, qayta jihoz bor, hamma yo'q bor. Тонировка gacha bor. Yashang. Zo'r mashinaga, o'rtoqlar, olinglar. To'rt kam bor, bu yog'ini endi kelishib, mahoratinglar qanchaga olasizlar. Bozoringizni bersin. O'rtoqlar, Moskvichdan ham arzon. Xullas, Moskvich narxida bitta 24 o'n olib olasizlar. Endi состояние si endi xudo xohlasa, aka. Endi kuzov ekan. To'g'rimi aka, mana ko'rinib turibdi. Motor, ходовой, коробка, мост yaxshimi? Nima kamchiligi bor? Yaxshi, o'tgan yili motor qilgan. O'tgan yili motor qilingan. Ha. Aravasi yo'qmi mabodo? Yili nechi buni? 86. 86-yil o'rtoqlar, mana Volga. Avvaliylar mana hozir pulini aytsam, ishqiboz bo'lib qolsanglar kerak mana. Mana salonlarimiz yaxshi ekan aka. Чехол lar, magnitofon. O'zingiz minib yurgan. Nomimda. O'zimni nomimda. Orqaga bitta balon qo'yib olsak bo'ldi ekan, orqa baloniga. Xo'p, 100 tami? 90 ta. 90 talik temir ГБА bormi? Yangi texpasportda? Ha, yangi. Teng, arzon Volga qidirganlarga ovolinglar hozir. Oldi kapotni bitta ochib bersangiz bo'ldi. Yangi texpasportdan, a? Yangi texpasportdan mana. Yuvish kerak. Qani? Ko'rib turibsizlar, a? Mang. Xo'p. Ko'rib turibsizlar, qo'llarida сверка bor ekan o'rtoqlar mana. Endi puliga yarasha ko'ringlar, bu taraf butun ekan. Akkumulyator qiynamaydi aka? Yo'q. Motorchi? Motor yaxshi. Mana 21 nikimi? Bumi? Bu Radiator. UAZniki. UAZniki. Vo. Yangimi? Yangi. Yangi ekan. Xo'p. Antifriz. Voy, 16 million bozorda kelishtirib beraman deb turibdilar o'rtoqlar. Aka, bo'larini ayting. Bizni obunachilar telefon qilishsa, meni bozorda sotmasangiz, nechi pulga sotasiz? Borini ayting, xudo xohlasa. Shundan kamiga bir. O'shanga qarab telefon qiladi aka. 13 million. 13 million bersin, minib kelsin. Undan kami yo'q. Bo'ldi. Telefon raqam bering endi. 93lik. 93lik 944 944 43 11. 43 11. Ismingiz nima? Maxtumjon. Maxtumjon aka deb murojaat qilinglar. Aka, bozoringizni bersin a. Rahmat, rahmat. Xo'p, navbatdagisi mana bu kimdan ekan bu? Sizdanmi? Yili nechi buni? 94. Qani 02lar, ey? Yo'q. Assalomu alaykum, siz. Assalomu alaykum, hoji Kilo sotib oldik. 01 bor, 10. Farani qaydan oldingiz, o'ng qaranglar. Yangi yupska Nivanikida. 4 plus. Yangi yupska Nivanikini qo'yibdilar farani ham. Necha dedingiz yilini? 84. 01 bu? 01. 24 01. Родной. Родной narsa ekan mana. Motorlari yaxshi, kamchilik yo'q a? Mana Kaç kilogram? ko'ringlarchi. Xo'p, linoleumlari bor, mana обшивка lar. Bar, чехол. Yaxshi. Salonlari yaxshi. Расход qilmas ekansizlarda salonga xullas. Ha? Salonda расход yo'q ekan a? Nima расход qiladi mashinaga? Ish gazga ham, gazga urilganmi dokumentlari hamma yo'q bo'lgan a? Qani, ochingchi. 100 tammi? Temir a? Temir, mana bu yoq tagi ochilmaydi shekilli. Xo'p. Domkratigacha bor ekan. Nech pul deymiz bizga? Endi biz obunachilar bilasiz. Birinchi marta mashina sotmayapsiz, bir kelishtiring. 200 kelishtirib beraman. Unaqa demang. Родной mashina, ashish qilingan xolos. Ha, родной narsa bu. Родной mana, ashish qilingan. Tom краска si yo'q, kapoti краска si yo'q. Motor Taglari butunmi taglari? Taglari butun. Yaxshi. U нержавейка larni chiroyli qilib qo'yibdilar ha taglarini. 3200 kam bor, 3 dan tushib berasiz. Ha? Yetmay qolsa-chi? Yo'q, naqdga. Telefon raqam bering. 94lik. 94lik 276 276 16 61. 16 61 telefon qilinglar. Mana 24 01 da родной ni qidirganlar bo'lsa, mana turibdi. Bozoringiz bersin. Xo'p, dokument joyida buni. Bu kimdan ekan bu? Yili 90-yil o'rtoqlar, 24 10 ha bu. 24 10 sostenasi. Yaxshi. Endi juda ana 24 01 chalik bo'lmasa ham, lekin расход qilmasangiz kerak, xudo xolasa. Buni обзор qildim shekilli o'tgan bozor. Qarang, klientlar qanchagacha ko'tarishdi? Klientlar qanchagacha ko'tarishdi buni? Jeremy qilishdi. Yo'q, a? 2,5 mingga sotmayapsizmi? Ichi 31 ekan, o'rtoqlar, ana. Salon 31 10 полный. Ana. Gazi bor, a? Oching bo'pti. Chaykanmi? Ya, pastaydan ekan, mostda. 100 talik gaz balon. Ha, bo'ldi. Yaxshi. Buni nechi pul deymiz uni? 200 ham kam yo'q. 3200, xohlasa uni tanlasin, xohlasa buni tanlasin, ha? 2,5 mingga sotmayapsiz. Bitta telefon raqami yana bitta aytib yuboring. 94 94 276 276 16 61. 16 61 telefon qilaverasizlar. Bozoringiz bersin. Buni ham dokumenti soz holatda. Hamma zakon. GB'leri bor. Xo'p. Pikap kimdan? Siznikimidi bu? Ha. O'rtoqlar, oldinda mana bu yoqda mashinalar ham bor, ha. Shoshmay turasizlar, зайчик lar ham bor. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Siz charchamang. Nima yo'q ketdilaring, e? Bu xalqni bunday ta'minlab turinglar pikaplar bilan. Yaxshimisiz? 31 10 ba? Yo 20 31 10 31 10 yili 2002. 2002 yil. Простой mi, injektor? Простой motor, gidravlik. Nomerni qaranglar. Простой motor, ruli gidravlika, o'rtoqlar, mana. Balonlarimiz yaxshi shekilli, aka. O'rta holat. Sezonga yaraverami inshaalloh? Ha, 15 xil сироп. Ha. Так. Qani, bismillah. Mana ichlari, kolonkalar ishlaydimi, aka? Ha, radiosi ishlaydi. Ishlaydi. Обшивка lar bo'lgan. Bitta чехол ni yangilab olsak bor. Чехол ini olib tashlasa, родной чехол ichida. Ha, tagida родной turibdi. Чёткий mi? Aha, bo'ldi. Xo'p, endi bu yog'ini aytasiz, aka. Temir gaz. Xo'p, nechta? 90 TL. 90 talik temir gaz balon. Benzinga, gazga. Hali torpedadanmi? Yo'q, 90 TL. 90 talik bitta. ГБА urilgan, qayta jihozi bor. Ha, nechiga nechi bu, размер da ayting? 220 ga 170. 220 ga 170, o'rtoqlar, o'sha lavoni uzunligida qilinibdi. Qancha yukka mosladilar bu sileni, bo'ldimi bu? 2 tonna. 1,5 2 tonna. Chayka mos ekan, a? Ha, подушка lar ham qo'yib qo'yilgan. Подушка lar ham qilingan. Bitta motorni ko'rsatib bersangiz bo'ldi, aka, kapotini ochib berasiz. Так. Motorni yuvmaganmiz uni. Aybi yo'q. Xo'p, ulgurmadingizmi? Yuvga. Yuvmaydi bu. Yuvmadik, a? Shunisi Benzinga yuradi. Benzinga yuradi. Расход yo'qmi, aka, motorda? Motorda расход yo'q. Gidravlik. Gidravlika rul, o'rtoqlar. Elektron tramvaylar, xullas. Behijolat. Xo'p. Yurib turgan mashina ekan, a? Endi bizga kelishtirib aytasiz, sotilib ketsin, aka, xudo xohlasa. 3000 ozmoz o'tib beramiz. 3000 ancha o'tib bering. Aka, xo'p. Bo'ladigan shu 2,5 dan pastga yuradi. Yo'q, 2,5 atrofida. Atrofida. Yetmay qolsa-chi, bir 2 puli bo'lsa, 1,5 puli bo'lsa, 1-2 oyga turib bermaysiz. Naqd bersin, dokumentini qilib beramiz. Naqd bersin, dokumentini qilib beramiz. Telefon raqam 94lik. 94lik 170 170 48 44. 48 44. Ismingiz? Rahimjon. Abdurahim aka, boshqa bormi yana? Ha, endi 02 qoldi. Hali. 02 qoldi. Pikapmi yo Pikap улитка. Ha, tezlataylik, so'raganlar bor. Hozir arz bersin, aka. Так. Kimdan ekan 01? Sizdanmi, aka? Yili nechi? Maylimi? 80 ikkinchi yilgi 24 01. Aka, nima deymiz mashina? O'zingiznikimi bu? Ko'ringlarchi, balonlarimiz yaxshi. Mana. Nechi pul deyapsiz, aka, puliga? Kami bor. Gazlar o'rnagan. 100 tami? 80 talik kapron balon, ГБА ga ruxsati bor. Linoleumlar bo'lib, salonlarimiz mana чехол lari bor. Ye, salon yaxshi ekan. Bittada aytaman, salon chiroyli qilib qo'yilgan. Yaxshi. Xo'p. Mana. Ko'ringlarchi. Ochiladimi bu? Qaqa bu yoqqa boring. Bitta ochib bering, bitta qo'lda noqulay bo'lyapti. 80 talik kapron balon mana taglarni ko'rib turibsizlar. Hop. Bitta oldini ochib bering, aka. Akkumulyator qiynamaydimi? Motor rasxodlarichi aka? Dokumentlari qanaqa buni? Gazga ruxsati bor dedingiz. Yangi texpasportmi? Ha, yangi. Bo'ldi. Kelishtiringchi, sotilib ketsin aka. Nechi pul deyapsiz buni, xudo xohlasa? 22 million deb to'g'ri tushib beramiz o'zi. 20 dan tushamiz a? Ha, Naqd pul xudo bo'lsa. xohlasa, ha, Mabodo 10 million pul bo'lsa, 1-2 oy turib berasizmi? Mayli, mayli. Turib beramiz a? Ha. Telefon raqam. 924 83 11. 93lik. 93lik 924 83 11. Ismingiz? Muhammad Ali. Muhammad Ali deb murojaat qilinglar. Bozoringizni bersin. Rahmat. Tak, mana shu yerda qop-qora zaychik qidirganlar bo'lsa, qop-qorasidan bor ekan. Assalomu alaykum. Amaki yaxshimisiz? Hoji buva. Keling, keling, Hoji buva. Yaxshimisiz? Sizmisiz? Sevsizmi? Ya Hoji buvadan hojilikka yetkazibsiz. Yashang. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? O'zbekiston uchun muxbir. Namangan viloyatidanmisiz, O'zbekistondanmisiz? O'sha bag'ri qizlarni turadi, Yashang. o'shanga. Qaydasiz? Namangan, Mingbuloqda. Ha, ismingiz nima? Azizbek. Abdulaziz. Abdulaziz. O'zi asli Abdulaziz bo'lishi kerak. Akalar. Ha. Navaram o'tyapti Abdulazizda. Ha, yashang. Namangan bozormi o'sha? Ha, Ha, endi siz qayerdan keldingiz aka? Qo'qonlik Qo'qondan obunachilarimiz. kelibdilar, mehmonlar. Ko'rib turib, bir boray ichida. Yashang. Qo'qondan kelgan mehmon bo'larlar. Mana Yashang. Zaychi degani 31 zaychigi deydimi buni? Nima deydi? 105. Ha. 31 105 mi? Aha. Zaychigi ekan. Ha. Yashang. Yillari endi 2008-yil ekanlar. Necha yoshga kiradilar o'shanda? 8 bo'lsa, 13. Xullas, 12 17 yoshga kiribdilar. Yoshlari 17 ekan. 17 ga kiribdilar. Ha. Narx navolari 45 million deyaptilar. Aha. Kelishilgan Haligi narxda. kinoda bor, endi bizga Ha. hech narsa kerak emas, shularni vaqti bo'lsa bo'ldi deyib boshlanadi-yu. Ha, bu diktofon yozibdilarmi? Ha, yo'q. Xo'p, 2008-yil 31 105 Zaychik deyiladi o'rtoqlar. Zaychik, yangi. Kraskasini bitta aytib yuborasiz aka. Ha, kraskasi qora bayir deydilar. Asfalt qilingan. Asfalt qilingan, ha. O'rtoqlar. Aka, to'g'risini aytavering, udari bormi yo'qmi oldida? Udari yo'qmi? Tekshirtirib. Tekshirtirib olaverasizlar, ha. Xo'p. Xo'p, ZMZ o'sha plitka, injektor motordan o'rtoqlar gidravlika motorlari qiynamaydi, xudo xohlasa. Motor rasxod yo'q, ha? Yo'q, yo'q. Bo'ldi. Yuztalikmi balon qanchalik? Mana 100 talik. Temir, ha? Temir 100 talik, yaxshi. Bu adashmasam Orqa kapotni ham ochib ko'rsatib qo'ygin-da, reklama bo'lsa. To'yda Shumka o'z zavodskimi, o'ziniki bu? Shumka qilgan. Yevro salon o'rtoqlar bu. 2008. Qancha yurib qo'ydi? Yurgani qancha? 243 ming. 243 ming. Yevro salon o'rtoqlar. Ha, ichlarni ham Oynalar elektron, yana кожаный сиденья lar, holatlari zo'r ekan, magnitofon. Mana ko'ringlar. Nexia 2 ni magnitolasi qo'yilgan ekan, 243 931, почти 244 ming yurgan ekan. Salon ideal yevro salon bor ekan. Yaxshi. Xo'p, mana 100 talik temir gaz bo'lim. Mana shu ishdan chiqib qolibdi-da. Ushlab turingchi, hoji bu. Mana ko'ringlar taglarini. Ha, yaxshi. Taglari zo'r ekan, ha? Degan joyi yo'q. Bo'ldi. Endi biz obunachilarga chiroyli qilib berasiz, ha? Kraskasi nima dedingiz? Asfalt qilingan. Asfalt qilingan, unaqa avariya urib burilgan joy yo'q, ha? Udari yo'q deyapti o'rtoqlar mana. Men aytaman, yo'liga bergan. Meni oldingizda. Ha, bu. Ana endi u orqa tomondan Bo'ldi hozir. Oldidan orqadan olib qo'ying. Orqasini ham ko'rsatib beraymi? Antinalar tushsin. Lokator. Ha? Задний kamera. Oldini ham ko'rsatib beray, kapot ochiq edi. Tak. Ismingiz nima? Abdulaziz dedingiz-ku, Azizbek ismi. Aha. Bo'lmas, men yiqilib tushib shundan ketdim. Yashang. Drandilatga olib qo'yam. Bo'ldi, inshaalloh hozir. Nechi pul deyapmiz? Aka, bir kelishtiring. 45 million. 45 million deyapsiz. Bizga qancha qilib berasiz? Kelishaveramiz inshaalloh. 40 milliondan tushib berasiz? Xudo xohlasa. Ha? Mana o'rtoqlar yetmay qolsa-chi? Yetmasin, yetmay qolsin. Variant qilib berasizmi yo'q? Endi bu varianti ham chiqadi. O'rtoqlar, bu yog'ini telefonda kelishasizlar. Telefon raqam bering endi. 91lik 91lik Narxi 200 19 67. 19 67. Ismingiz? Sidiqjon. Sidiqjon aka deb murojaat. Qo'qondan kelibdi aka. Mehmon ekanlar akamiz, Rahmat. chiqibdilar. Iftorlik qilib beray. Xudo xohlasa aka. Beray mehmon. Inshaalloh. Endi Charchamang. Abdulaziz narxi navolari 45 million ekan. Ha. Tug'ilgan yillari 2008, 17 yoshga kiribdilar. Bo'ldi. Yashang, yashang. Endi biz tomonga bir nazar qo'yib, jiguli. Nechi pulga berasiz buni? Bir bo'ladiganini ayting bo'lmasam. Yo'q, bo'ladiganini xaridor biladi uni. Ha. 10 million deyapman-da. Kam bor. Ha. Yili nechi? 73-yilda o'sha boshda chaqqanda. 73 01 da bu. Ha? Ha, 01. O'sha yoshliklarni kopeyka deyilarmidi buni? Bilmayman. Bilmaysiz. Ha. Boshda chiqqanda. O'rtoqlar, balon ekan. Balon endi haligi rabochi balon. Yangi emas. Qalay motorlari? Yaxshimi? Motor o'rta desak ham bo'laveradi. O'rta. Ha. Yaxshi. Gazi nechta buni endi? Qani? Gazi 65 talik. Mana bag'ri ham ko'rib qo'ying mana. 65 talik mana gaz baloni bor. 10 millionga sotaman deyaptilar. Mana beramiz, o'tib beramiz. Telefon qilsanglar kelishtirib beramiz deb aytyapti. Bag'i pultlik bundoq qilib, mana bundoq. Faqat ichi harakat qilasiz deb qo'yasiz. Qani buni diskasi? Qanaqa diska? Diskasini endi qo'yiladi. Endi tashkil qilamiz. Baraka. Yashang. Endi orqasidan ham topib. Oldim. Qani? Ana orqasi o'rtoqlar. Yaxshi. Voy, shayda bitadimi bu? Ha? Shayda bitirib berasizmi? 10 partiya. Kelsa sotamizda. Sotamizda. Dokument shayda bitadimi deyman. Ha, dokumentini endi nimasi bor? Nimasini olib qo'y, o'ynani. O'zbekiston bayrog'ini olib qo'y. Ana O'zbekiston bayrog'i, yashang. O'zbekiston bayrog'i. Xo'p. Motorlar yaxshi dedingiz-a? O'rta. O'rtacha. Xo'p. Suvda bu hozir ha? Ha, mo qo'yib turaman. Bo'ldi. Bekitavering. 10 million ekan, bu yog'i telefonda kelishamiz. Ayting nomeringizni. Yo'q, men nomerim yo'q. O'zim nomer. Qanaqa qilib aloqaga chiqadi sizga? O'g'lingiznimi, kimdir nomeri bormi? To'g'ri shekilli shu mana bozorda turibmiz. Ha. Bozoringizni bersin, amaki. Ismingiz nima? Sobitxon. Sobitxon aka deylar mana Namanganda. Shunga bilasiz. Qibla qara. Aha. O'rtoqlar bir yaxshi mana duo qilib beryaptilar. Qani amin. Ha. Gullayashni O'zbekiston. Yashang. Gullayashni Namangan. Aha. Gullayashni vodiy. Ahli vodiylar. Yashang. Ramazoni sharifda avvali oxiri hammamizga xayrli fayz barakolli bo'lsin. Amin. Birinchi daha rahmat, ikkinchisi mag'firat, uchinchisi itqun minat miron deylar. Alloh taolo do'zax azobidan o'zi asrasin. Azobi qabrdan o'zi asrasin. Tutgan ro'zamizni ber yo'q qabul qilsin. Yer yuzidagi jamiki la ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluh deb iymon keltirib, men musulmonman, men muslimaman degan musulmonlar borki, ro'zador bandaning quvvati madad qilgin. Gunohdan begunoh bo'lib, yangi tavba Eid Ramazonga hayitligiga chiqar. Kelasi yil Ramazonlarga ham sog' salomat, yurt tinchligi, osoyishtalik bilan, iymon, islom, taqvo, parhez bilan, besh vaqt namoz bilan oilaga bosh bo'lgan holatda umr guzaron qilib, naf ro'za bilan yetishni hammamizga nasib qilsin. Qadamlarga hasanot bo'lgan. Allohu akbar. Yashang, Alloh rozi bo'lsin. Omon bo'ling. Yashang. Va alaykum assalom. Rahmat. Tak. Xo'p, o'rtoqlar, mana bu yerda ham bitta akula bor ekan. Yili necha aka? 84. 84. 02 qilinganmi yo? Yo'q, zavodskiy 02. Zavodskiy 84-yil chiqqanmi? Birinchi vypiskalardan shekilli-da. Ko'ringlarchi, sostenasini prostoy motor. Diskasini boplabsizlarmi? Yaxshi. Mana balonlari yangi ekan-a? Patkirinlik bo'lgan. Endi 84-yil bo'lsa ham kraskasini bir so'rab qo'yishim kerak aka. Borda endi kraskasi, to'g'rimi? Endi bilib bo'lmaydi, haligi saqlangan butun ham bu chiqib qoladi-da bir shunga. Sizlar chexvollar, assalomu alaykum. Hoji boy, yaxshimisiz? Tuzukmisiz? Yaxshi. Eshiklari ham yaxshi ekan-a? Xo'p, nima deymiz endi? Gazi bormi? Aha. Gazi bor. Gazga ruxsatlari bor. Xo'p. Balonni surugi 2025 oxirigacha lekin. Surugi 2025-yil oxirigacha. Kaproni bu. Metan temir qilib bermaysizmi? Gazga urilgan-a? Gazga urilgan. Gazga urilgan. Gibasi bor. Kelishib qolsak qilib beramiz debdilar. Bitta endi mana motorini ko'rsatasiz, ha, kapotni ochib berasiz. Pulini kelishtirib aytsangiz, xudo xolasa turmaydi. Mana bu yerda zaychilar ham turibdi mana. Syomka qilamiz uni ham. Xo'p. Yangi akkumulyator, motor kamchilik yo'qmi? Turmaydi, yog' yemaydi. Bu mana krishkasi o'zinikimi? Zavod bu boshqacharoq chiqqan-ku, krishkasi qarang. Motor ham o'ziniki, almashmagan ham. Almashmagan ekan o'rtoqlar. Bu boshqacharoq model ekan motorda, ha? Chayon starter ekan. Zapchasti muammo yo'qmi bunda? Zapchasti yo'q. Mana bular tushaveradimi? Tushmaydimikin? Motor qildingizmi bir bitta? Motor o'tkal qilingan. O'tkal qilingan. Bu bir oyda bir zapravka yoqsa yoqadi, yo'qsa yoqmaydi. Bizga vizit uchun ishlaydi. Ha, yezib bunaqa yurib o'zi nima qilmagansizlar. Deganim o'rtoqlar, motor jicha boshqacha ekan. Endi mana prosta motorlar ko'rib yurganmiz, bu jicha yangilik bo'lib turibdi. Endi o'shanga aytyapman, zapchasini sursin. Tormoz nimalarni yangi qo'yib qo'ydim, 17 ishdan. Ha. Bo'ldi. Endi aka bir kelishtirib ayting, sotilib ketsin endi xudo xolasa. 2,5 ming deyamiz, kami bor. 2,5 ming kami bor. Kami bor. Kami qancha? 2dan tushib berasizmi? Shitir puli bo'lsa aka. Shu 2 bo'lsa beraman. 2 bersa minib ketsin. Bo'ladi, xo'p. Endi kelishaverasizlar bu yog'ini. Yetmay qolsa-chi endi bo'ladi-yu. Endi hozir 1000 pulim bor, 1-2 oy turib berasizmi? Deganlarga bir iloji bo'lsa narx. Telefon raqam bering endi. 93lik. 93lik, xo'p. 058 058 14 86. Ismingiz? Nodirbek. Nodirbek aka, bozoringizni bersin. Rahmat, o'rtoqlar, mana ko'ringlar. Dokumentlar joyida. Yangi texpasportda. Xo'p, mana zaychi o'rtoqlar. Kelavering. Assalomu alaykum. Siz oldin keling, bir so'rashib oling. Men ovora qilaman degan iloji. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Siz bu yilga nima qildi bu yilga? Bunaqa avgust oyida chiqqan shu bo'yicha. Chataq, bu yilda ehtiyot qiling endi. Nima deysiz? Xo'p, aytdim ko'rinmay qoldingiz. Bu hoji ham qanla? Jamol hojimi? Ha. Ularni Qozog'istonga jo'natib yubordim. Ha. 3102 nomerlar bordi-ku o'rtoqlar. Ayda Volgalar zo'rlarni chiqarardilar. Ular chiqmay qo'ydilar. Ish bilan ketdilar, ishlagan. Ishlagan ketdi. Ha, voy. Bu yerda mashina ko'p sotilmoqda. Ha. Xo'p, ishga qaytamiz. Yili nechi buni? 2006. 2006-yil, nima edi? Bu Zaychik 31105. Issiqda o'zi kalla kraskasini aytib olasiz endi. Bir qator sepilgan. Bir qator sepilgan. Yumshoq balon shekilli turishidan ha. Balonlar o'rtoqlar yumshoq ekan. Bu prostoy bu aviyam. Prostoy. Prostoy o'rtoqlar, salon o'sha 31 salon prostoydan. Ko'ringlar. Assalomu alaykum. Orqalarini ham ko'rib qo'yinglarchi. Oynalar elektronniy. Sotildi o'sha. Necha qancha yurib qo'y, shu halolmi yurgani? Yo, endi unoq bor. Aniq emas. Aniq emas. Xo'p, xo'p. Xo'p. Tak. Chayda bittada. Dokument chayda bittada. Ha, shu Toshkent partiya ekan shu. Yo'q, shu yerda bitadi. 100 talik temir ha bu. 100 talik temir. 100 talik temir. Tagini ham. Baba, qani ana, o'rtoqlar taglari ham yaxshi. Qani? Xo'p. Oldi endi motorni bir ko'rsatib bersiz bo'ldi. Bosmabsiz-ku. Bismillah. Qani. Ya bu prostoy motor ekan a. Bormi prostoy motor? Zaychik so'raganlar o'rtoqlar. Mana olinglar. Rul gidravlika. Rul gidravlika prostoy motor. Mana. Tushib qolibdimi qopqog'i? Ya mana shu yerda qariya. Ha, chayda ekanmi? Shu yerda orada orada. Orada, xo'p. Ishi yo'q, ha, xullas. Bu yoqda kamchilik yo'q, ha? Xo'p. Endi bir kelishtirib ayting. Endi o kuzgi narx emas, bu bahorda turibmiz, ilik uzildida. 2800 oz-moz kam bor. 2800 oz-moz kelishtirib beramiz. 2800 oz-moz kam bor. Yetmay qolsa-chi? Assalomu alaykum. Hojba, yetmay qolsa-chi? Yetmay qolsa-chi? Shosh odamız kelishamiz. Kelishamiz. Telefon raqam bering. Telefon 91 90 91lik 343 14 13. 14 13. Ismingiz nima edi? Mutalloh. Abdumuttal aka deb murojaat qilinglar. Hamma dagmi joyida. Joyida. Xo'p. Kelishib oyoqlar. Bozoringiz bersin, ha? Rahmat. Omad Ha, charchamang. Xo'p. Anvarjon aka, yili nechi endi buni? Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Siz? Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Yaxshimisiz? O'g'lingiz buni? Kichkinasi. Kichkinasimi? Katta bo'lib qolibdi. O, birinchi kichkina edi. Biz ham katta bo'libdi, biz ham katta bo'libdi. 4 yildan beri shaydamiz, 4 yil oldin bundaqa emasdi. Ko'rmagan odamga bilinadi-da. Shunaqada. Xo'p, necha desanglar? 90-yil o'rtoqlar. Qachon yasaldi endi bu? Xudo xolasa 15 kun bo'ldi, bir qator restoratsiya qilib chiqdi. Ha, o'zi pikapni qaytadan chiroyli qilib. Yaxshi. Bekami ko'sib chiqdinglar, ha? Balon o'ziniki. Urinib qolmagan, yaxshi sostaniyasi. Aha. Yaxshi. Ochingchi. Shuni yog'lab qo'ysangiz bo'lar ekan. Yog'lab yesdan chiqdi. O'shani kraskasi yangida, qisib qolar. Xo'p, o'rtoqlar, motor rasxodlar Yo'q. 1 gram rasxod. Endi- bitta chiroyli yuvish kerak. Yuvganimiz ham yo'q. Bo'ldi. Shuni kraska bo'pti. Olib chiqibdilar o'rtoqlar mana. Oynalar mana sveti bor. Tak. Обшивkalar qilingan, linoleum, sidena chexollar bor. Обшивка salonlarimiz. Salonda rasxod yo'q ekan. Magnitofon qo'yib olaman desanglar, o'sha shu ekan rasxodi. Qo'yib ham beraverasiz. Xo'p, konteynerkidan qilinibdi. Uch tarafga ochilmaydi. Orqaga ochiladi. Sensatsiyalar qilinmagan. Nimasiga sensatsiya deyapsiz? Qanday qulayligi? Narga kurchovliklar Aha. o'chirib ketish ehtimoli bor, Ha. biroq mana o'chirish ehtimoli yo'q. Ha. Va, ochilmaydi. Oldi ham, yoni ham, orqasi ham, poli ham konteyner. Hamma yo'q, aylan atrof Konteyner. konteyner o'rtoqlar. Nechiga nechi dedingiz? 220 ga 1.72. 220 ga 1.72. Gazi kapron ekan-da. Temir deyaveramiz, temir dogovorda temir. Xo'p, narxda aytasiz, kelishilsa temir qo'yib berasiz. Ha shunday. Unaqa dimodim deyish yo'q, ha? Yo'q, 3,5 ming Kami bor. ha kam bor. Naqdga kelishtirib beramiz. Naqdga 3 dan tushib berasiz, ha? Biz obunachilarga. Ha, qo'mi ko'p emas. Xo'p. Murosa qilamiz. Xo'p. Yetmay qolsa-chi, 1.5, Yo'q, 2 puli bor. Naqdga qulay beraman. Siz ham variant qilib berardingiz, yo Yo'q. so'raverib zerikdingizmi? Tavba qilib qo'ydik. Ha, Ha. Telefon raqami bering. 99lik 99lik 519 519 67 75. 67 75. Anvarjon aka desanglar, Bunga ko'pchilik tushunmaydi ekan, yana bittasini aytib yuboring. Ayting. 99lik Hop, 293 293 57 52. 57 52. Aloqaga chiqinglar o'rtoq, murojaat qilaverasizlar. Bormi yana? Bor, ha, 5 ta 6 ta bor. O'rtoqlar, pikap kerak bo'lsa Anvarjon aka murojaat qilsa, aka bozoringiz bersin. Xo'p, mana uni 2 marta syomka qilganmiz. Kelib turishibdi, dangali bo'lmayapti. Ammo aka, qarang, necha pulga sotamiz? Bitta ayting narxni, bitta sindiraylikchi bozor. Assalomu alaykum. Oxiri mana chidamadi. 2,5 ming bersin, minib ketsin. Yili necha edi? 31 10? 2000-yil o'rtoqlar, bir lyuks edi bu, sostenasi zo'ridan. Bir hikmatda obzor qilganman. Ko'ringlarchi. Lyuks. Gazlari bor-a? Gaz, hamma dokumentlari bor-a? Ha, telefon raqamingizni bitta aytib qo'ying. 99 99 306 306 33 24. 33 24. Bozoringizni bersin. Rahmat. Ko'ringlar. Tayyor 31. Holati zo'r. Xo'p, o'rtoqlar, Ko'rmaganlar uchun bitta ko'rsatib ketaylik. Shu 21 ni havas qilganlar bo'lsa, yili nechi edi aka? 63-yil o'rtoqlar. Bir ikki syomka qildi. Endi ko'rmaganlarga, agar shunaqa qidirib yurganlarga родной narsada aka. Родной narsani qaranglar, sostenasini. Bunday saqlab olish ham bir san'atda. Va nimasi bormi? Kiyigi bor-a? Olib qo'yganman deyapti. Qaranglar, kapoti ham. Chiriq chiriq deyapti-ki. Ana. Kolleksionerlar bo'lsa, olib qo'ysanglar ham yaxshi. Uyda bir ko'rk bo'lib turadi-da, nostalgiya. Minaverasizmi? Arzonroq berib yuborasiz. Qancha deb turibsiz aka o'zi? 2000 deb turishibdi, endi arzonroq qilib beraman deb aytyaptilar. Bu erta kelganga 1 ming. Tek. Ko'ringlar, orqasi ham chiroyliligini qaranglar. Xo'p, aka, nima dedingiz? Biz obunachimizga qancha ekan? Kapron balon ekan, ha? Gazga urilganmi? Qildirib beraman. Qildirib beraveraman deyaptilar. Xo'p, 2000 kam bor deyaptilar, tushib berasiz, xudo xolasa. Aka, bo'larini ayting, sotilib ketsin. Bo'larini turmang, issiqda mana, ha? Hech pul. Kelishaversin, 1.5 dan past. Ha, 1.5 past tushib beramiz, mana. Ana boshqa gap. Bering telefon raqam. 93. 93, xo'p. 306 78 75. Ismingiz nima edi aka? Karimjon o'g'lim oladi, Olimjon. Olimjon aka yoki Olimjonni murojaat qilaverasizlar. Bozoringiz bersin, ha? O'zini dokumenti zo'r, ha? Shu o'rtoqlar bir aylantirib, hov. Hali ketib qolibsiz-ku. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Bu yoqda ham 31 om bor ekan, qaranglar. Hali kelsam ketib qolgan ekanlar. Yili nechi buni? Yil 98. 98-yil. Prostoy motormi, injektor? Prostoydan. Nomer ham 31. Motori qilib qo'yganman, bir zapravka ham yo'q. Endi kraskasini aytib yuborasiz endi. Kapotda xolos. Kapotda xolos. Ha. Qolgan joyi родной. 284 ming yuribmiz. Halol. O'zingiznikimi, tirikchilikmi aka? 18 yildan beri o'zingiz minib kelasiz. Ye, mashalloh. Salonni ham o'tdim. Salonlarni qaranglarchi. Aka, to'g'risi nimaga sotyapsiz? Bitta aytingchi sababini. Sababini aytaymi? Sababini aytganim katta mashina bor, zil bor. Ha. Zil. Aha. Zil bor. O'g'irlik qildi, 60 ga kirdi. Aha. O'g'irlik qildi, o'shanga hozir menga buni olmayapman. Bitta lasetda olaman. O'shani minib yuraman. Xullas, o'rtoqlar, bitta narsa borda. Volgani ancha mingan odamlar uncha-munchaga sotgisi kelmaydi-da, boshqa mashinaga o'rgana olmaydi. Volgani kayfini bermaydi boshqasi, to'g'rimi? O'shanga aytyapman, bir narsa bo'ldiki, sotyaptilar. Bo'lmasam 18 yildan beri sotmasdilar bu mashinani, shunga aytyapman. Endi jicha boshqarishga sal yengilrog'ini olyapsiz endi, shuda endi. Yengilrog'ini, o'shanga sotaveraman. Ilgari kuch-quvvat bo'lganda minaverardim-da. Yashang. Yashang. Necha kirdingiz siz bo'lmasa? 60 dan o'tdi. 60 da yashang. Siz yoshingizga yetib yuraveraylik. O'rtoqlar, mana ko'ringlarchi. Kapron ekanda bu. Kapron balonmi bu? Temir a? Ha, bo'ldi, kelavering. 100 ta edi, 90 ta. Bismillah. Qani. Ana prostoy motordan. Ana shu yangi qilib qo'yib qo'ydim. Qo'lni yangi qilib qo'yilgan. Oladi, minadi, xudo xolasa. Avvalo temiri, uni chiroyli qilib minsanglar, mana yana ko'z qiymay sotyaptilar ekanda. Xo'p, nech pul deymiz endi, mayli. Qancha? 3.5 kelishtirib beriladi. Ama aka, jicha balat aytyapsiz, kelishtirib bering. Bir 3 pastda bitadi. Yo'q. Motor qilmasimdan oldin ham motor qilgandi. Motor qilmasdan oldin 3 ga sotmagansiz. Ha. Bo'ldi. Telefon raqam beringchi. 99 99, xo'p. 265 200 365, xo'p. 32 61. 61. Ismingiz nima? Ismim Abdug'affur. Abdug'affor aka deb murojaat qilaverasizlar. Hamma dokument joyida, o'zingiz nomingizda generalni ham beraverasiz. Rodon больница, детский больница oldida. Ha, Namangan детский больница ni oldida uyim deyaptilar. Bozoringizni bersin. Rahmat. O'rtoqlar, shu bor bo'lgani shoshmasdan, chiroyli qilib, ko'tarinki kayfiyat bilan обзор qilib berdim o'rtoqlar. Endi yoqsa like, поделиться, yoqmasa uzr. Keyingi videoda ko'rishguncha omon bo'linglar.